Mayiz yemagan xotin. Abdulla Qahhor. Ayol kishi erkakka qo'l berib so'rashdimi? Bas. Ro'za tutgan kishi og'zini chayqasa, suv tomog'iga ketmasa hamki, ro'zasi ochiladi. Shu og'iz chayqashdan bahra oladi-da. Abdulhakimning qiziga usta Mavlonning o'g'li bir hovuch mayiz berganini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Hayo bormi shularda? Shariat yo'li xo'p yo'l. 11 yasharida paranji yopinmagan qizdan qo'lni yuvib qo'ltiqqa uravering. Paranji hayotning pardasi-da. Mulla Norqo'zi har kuni bozordan qaytib samovarga chiqadi va ko'ngli tortgan odamlarni atrofiga to'plab, yarim kechagacha shariatdan yuz o'girgan xotinlar to'g'risida shunday vaysab o'tiradi. Ba'zan panjasini yozib, o'zi bilgan oilalarni sanab chiqadi. Sotvoldining xotini dorixonada ishlaydi. Har kuni 1000 ta odam bilan javob muomala qiladi. Axir bittasi bo'lmasa bittasi ko'z qisadi-da. Melqo'zining xotini avtobusda konduktor. Ba'zan yarim kechada keladi. Ishi erta tugagan kuni ham yarim kechada yursa, ayshini qilsa, eri bilib o'tiribdimi? Izzatillaning singlisi bo'lsa, artist. Haloyiqqa qarab muqom qiladi. Norbo'taning qizi doktorlikka o'qiydi. 1000 ta oshnasi bor desangchi. Erkaklarning ichida yurgandan keyin nima bo'lar edi? Bo'yiga yetib qolgan qizingni maktabga yuborgan otalarga hayronman. Shular xotinning yoki qizining o'ynashlik qilib turganini ustiga kirsachi, Qur'on ursin agar benavbat deb chiqib ketadi. Puxta gap shu. Ochiq xotin qizlarning har bir harakatidan Mulla Norqo'zi buzuqlikka dalolat qiladigan talay belgilar topadi. 7 qavat parda ichida o'tiradigan o'z xotini esa bular qarshisida ko'ziga farishta bo'lib ko'rinadi. Namoz o'qiydi, to'pig'idan yuqorisini avrat hisoblab jiyaklik ishton kiyadi. Bir kuni kechqurun Mulla Norqo'zi hovlida cho't o'rib o'tirar, xotini esa namozshomgullarga suv quyar edi. Shu onda hovlining ustidan pastlab uchgan samolyot o'tib qoldi. Xotin chars bedanaday pitirlab qochmoqchi bo'lganida yuzini kannakgulga poyasiga urib oldi. Yuzi butoqqa yomon tegdi. Ko'ngli ozdi. Axir muncha, dedi Mulla Norqo'zi. Samolyot past ko'ringani bilan undagi kishiga sen juda ko'ringaningda chumolicha ko'rinasan. Chumolicha ko'rinsam ham ko'rinar ekanman-ku ish qilib, dedi xotin yig'lamsirab. Mulla Norqo'zi hazil bilan uning alamini bosmoqchi bo'ldi. Hali men seni ochaman deb yuribman-ku. Xotin uning yuziga xo'mrayib qaradi-da, keyin zarda qilib uyiga kirib ketdi va qorong'u uyning allaqaysi burchagidan uning tovushi eshitildi. Har kimning go'ri boshqa. Zerikkan bo'lsangiz, u dunyo bu dunyo yuzimni qora qilmasdan javobimni bera qoling. U bir hafta bo'yi qovog'ini ochmadi. 3 kecha o'rnini boshqa solib yotdi. Mulla Norqo'zi o'sha gapni hazillashib aytganini arz qilish uchun oldidan kelsa tishlar, ketidan kelsa tepar edi. Bir kechasi gapni xotinining diyonatli, pokdomonligidan boshlagan edi. Xotin ancha yumshadi. Hazilingiz qursin, dedi chiroqni pasaytirib. Kishining iymonini qochiradi. Ochilish u yoqda tursin, ochiq xotinlarning yuzini ham ko'rmayman deb ont ichganman. Bir kuni 5-6 ta ochiq xotin orasiga kirib qolib, ne vaqtgacha ko'nglim g'ash, ta'bim kir bo'lib yurdim. Tushimda rahmatlik dadamni ko'rdim. Men bilan gapirishmadilar. Gapni ko'ring-a. Aytgani kishining yuzi chidamaydi. Begona erkakning qo'li oq sochni qoraytirar emish. Tavba qildim. U nima degani ekan? Obbo, muncha suyuldingiz. Shunaqa gaplarga sizning ham suyagingiz yo'q. Nari yoting, begona erkak kishining qizligini esiga soladi deydi-da. Shunaqa gaplarni ochiq gapirishadimi, a? Xudo, paranjini tashlab ko'chada yurishga yuzi chidaganidan keyin uyati bormi? Qurib ketgurlar. Biram sharmandaki, tavba qildim. Badaningda naming borida 5-6 ta erkakni ko'rmasang, umr bo'ladimi bu umr deydi-ya. Tag'in ham zilzila bo'lib, hammani yer yutmas ekanda, tavba qildim-ey. Mulla Norqo'zi ertasiga samovarga chiqqanida yana paranjisini yozib, o'zi bilgan ochiq ayollarni sanab chiqdi va xotini aytgan ayblarni bularning har qaysisiga taqdi. Jinday o'zidan ham qo'shdi. Axir bittasi oppoq sochi bilan menga tegishdi-da. Soching oqarsa ham tinib o'lmas ekansan-da desam, sochim oq bo'lsa ham ko'nglim qora deydi. Shunda o'tirganlardan biri intihosiz gapdan zerikdi shekilli,
qattiq esnab dedi. Men sizga aytsam, mulla Norqo'zi, gap paranjida emas. Nikolay zamonida Islovoddagi xotinlar boshyalang emas edi-ku. Endi siz har narsa deysiz-u, bunchalik emas. Ko'nglingizga shunday ko'rinadi. Mana men sizga aytib beray. Umrimda xotin xalajga suyuqlik qilgan odam emas edim. Bahorda qishloqqa ketayotib, yo'lda bir xotinga hamroh bo'ldim. It olib ketayotgan ekan. Hali sizday mening ham ko'zimga bu xotin juda tayyorga o'xshab ko'rindi. Hazillashdim, suyuqlik qildim. Indamaganidan keyin bir shama qilib ko'raychi dedim. Itning og'ziga charm to'r tutib qo'ygan ekan. Jonidan, nega itingizning og'zini bog'lab qo'ydingiz? Ko'chadan o'zi topib yegani yaxshi emasmi desam, buning ham og'zi sizning og'zingizday shalaq. Ehtiyoti yaxshi-da, deydi. Terlab ketdim. Orqamga qaramay bir qochdim. Shariat xotinni qattiq tutish kerak deydi-yu, ammo xotinni qancha qattiq tutsangiz, shuncha g'aflatda qolishingizni poylaydi. Mulla Norqo'zi bu odamning oddiy haqiqatni anglamasligidan koyidi. Behuda gap. Mana mening xotinim nima ekanini o'zim bilaman. Paranjisini tashlab 2 kun ko'chada yursin-chi, u odamning zardasi qaynab ketdi. Nega ko'chada yuradi? Ko'chada paranjilik yursa ham ayniydi-da. To'g'risini aytaymi, paranjilik xotin harom ishga yaqinroq bo'ladi. Sababning, agar siz yuziga kulib qaramasangiz, devorda shoti qo'yib ko'chada mo'ralaydi. Ko'ylaklik olib bermasangiz, tom orqasidan ko'ylakli uzatadigan chiqib qoladi. Ochilgan xotinchi, ko'ylak olib bermasangiz, o'zi ishlab o'zi oladi. Ehtimol shundaydir, ammo mulla Norqo'zining xotini pokdomon. Agar mulla Norqo'zi 10 yil yuziga kulib qaramasa, qopdan ko'ylak, bo'yradan lozim kiyishga majbur qilsa ham pinagini buzmaydi. Har qanday xotin bilan ham inoq bo'lmaganining o'zi o'ta diyonatli, pokdomon ekanligining nishonasidir. Uning bitta-yu bitta o'rtog'i bor. Bu xotin to'g'risida mulla Norqo'zi shunday fikrda. Agar farishta ilgari o'tgan bo'lsa, shuning onasi. Endi tug'ilsa, shuning bolasi bo'ladi. Agar hozir yer yuzida bo'lsa, shu xotinning o'zi. Shuncha keladi, haftalab 10 kunlab turib qoladi. Nainki shu choqqacha mulla Norqo'ziga tovushini eshittirmasa, shariatni mahkam ushlagan xotin shaharda 2 ta bo'lsa, biri mulla Norqo'zining xotini, ikkinchisi shu. Namoz o'qiydi. Odatdagi ro'zadan tashqari ashir oyida ro'za tutadi. Zavoddan chiqqan nonni, hozirgi qushxonada so'yilgan molning go'shtini yemaydi. U kelib turganida mulla Norqo'zi tashqarida mehmonxonada yotib yuradi va uyini allaqanday nurdan munavvar bo'lgandek sezadi. Shuning uchun boshqa mehmonlardek sira uning izzati 3 kun bo'lmaydi. Necha kun tursa ham tovuq go'shtini quymoqqa o'rab, qaymoqqa botirib yeydi. Uzoq turib qolgan vaqtlarida xotini qurib ketsin, keta qolmaydi ham. Lablarim quruqshab ketdi. Sadqai erkaklik keting. Xilvatga tortib o'pishni ham bilmaysiz, deb chiqsa, mulla Norqo'zi urushib beradi. O'zingga munosib gapni gapir, yengil bo'lma. Mehmon atoyi Xudo. Mulla Norqo'zi safarga ketadigan bo'lib qoldi. Ketishidan bir kun ilgari xotiniga aytib, o'sha farishtani oldirdi-da va o'rta eshik oldiga borib qiyomatlik singlisidan iltimos qildi. Singlim, men 10 kunda qaytib kelaman. Kelgunimcha o'rtog'ingiz bilan birga bo'ling. Mana o'zingiz ko'rgan joy. Bemalol ayshingizni qiling. Xo'pmi singlim? Xo'p deyaptilar, dedi mulla Norqo'zining xotini. Bu kishining ham menga o'xshab boshqa gapirishadigan o'rtoqlari yo'q. Xotini kechqurun mehmonxonaga ovqat olib chiqqanida mulla Norqo'zidan o'pkaladi. Uyatga ham o'ldirdingiz kishini, dedi yig'lamsirab. O'rtog'im har kelganida menga bir narsa olib keladi. Mana bu safar bir jo'ra shoxi olib kelibdi. Shu choqqacha bitta dastro'mol ham berolganim yo'q. Men-ku yilda 5 gaz chit ko'rmayman. Kelishingizda shu bechoraga bir narsa olib kelsangiz-chi, siz ham odam bo'lib. Ey devona, o'zi narsaga muhtoj bo'lsa, senga narsa olib kelarmidi? Harna bo'lsa Xudoning bergani, olib qo'ya ber, yaxshi gapingni ayama. Hech bo'lmasa bitta paranji olib keling, savob bo'ladi. Xotin kishining paranji olib berish masjid solishdan ham savob emish. Paranjisi eski, har kelganida birovnikini yopinib keladi. Xayr mayli, ammo men kelgunimcha
seni yolg'iz tashlab ketmasin. Qo'ni qo'shnilar bilan kirdi chiqdi qilmanglar. Xotinining chehrasi ochilib ketdi-da, burilib ketar ekan, qizlarga xos sho'xlik bilan aylanib dedi: bir narsangizni buzib qo'ydim, aytsam urushmaysizmi? Olib kelgan suratingizdagi odamlar xuddi kishining aftiga qarab turganga o'xshaydi. Igna bilan hammasining ko'zini o'yib qo'ydim. Mulla Norqo'zining achchig'i keldi. Chunki bu Makka Mukarramani bir sartarosh o'rtog'idan ming iltimos bilan olgan edi. Axir undagi odamlar hammasi hoji-ku. Ha, o'la qolsin, hoji odam emasmi? Xotin kirib ketdi. Mulla Norqo'zi ovqatni yeb, choyga umidvor bo'lib o'tirganida ko'cha eshigidan yoshgina bir xotin kirib keldi. Chimmati qo'lida, vajohatidan uyiga o'g'ri kirgan, yordamga kishi chaqirgani kelgan odamga o'xshar edi. Mulla Norqo'ziga bir qaradi-da, to'g'ri to'g'ri ichkariga yo'naldi. Erkakni ko'ra turib yuzini berkitmagan Mulla Norqo'zining g'ashi keldi va shunday beibo xotinning ichkariga farishtalar oldiga kirishini xohlamadi. Hay, xo'sh, kimga ishingiz bor? Xotin o'rta eshikdan kirib ketdi. Mulla Norqo'zi darg'azab bo'lib o'rnidan turdi va eshik oldiga borib, bor tovushi bilan baqirdi: hay xotin deyman, qanday behayosan, jinnimi o'zi bu? Shu onda ichkaridan o'z xotinining tovushi eshitildi. Qanaqa xotin bu? Birovning uyiga bostirib kiradi? Nimadir gursillab yerga tushdi, nimadir sindi. Uyning eshigi sharaqlab ochildi. Bir lahza jimlikdan so'ng haligi begona xotinning baqirgan tovushi eshitildi. Xudo ko'rsatsin senmega jinni, ikkita bolam bor, bo'ydoq yigit qurib ketganmidi? Yana nimadir sindi. Hay, nima gap? Dedi Mulla Norqo'zi bo'sag'ada turib. Singlim, siz o'zingizni bir chetga oling. Nima deydi bu manjalaqi? Begona xotin ayvonga chiqib dod soldi. Bir pasda tom, devor ustlari, ichki tashqi hovlilarning yuzi odamga to'ldi. Mulla Norqo'zi ayvonning pastidan kelib u xotinning etagidan tortgan edi. Xotin jon jahdi bilan bir tepib og'zi burnini qop-qora qon qildi. Bunga ham qanoat qilmay uning ustiga o'zini tashladi. Voydod xaloyiq, bu qanday erkakki, xotinini birovga qo'shib qo'yib, o'zi eshik poylab yotadi. Voydod, xotiniga qo'shgani bo'ydoq qurib ketganmidi? Ikkita bolam bor. Odamlar ajratmaganida bu xotin Mulla Norqo'zini g'ajib tashlar edi. Mulla Norqo'zi og'zini ushlaganicha chetlandi. Xotini eshik yonida devorga suyanganicha turar, rangi murdaday o'zi qaltirar edi. Begona xotin hushidan ketib yiqildi. Ikki kishi ayollar kirib, u farishtani uyidan olib chiqishdi. U atlas ko'ylak lozimlik kiygan, bosh yalang, oyoq yalang, yoshgina chiroyli bir yigit edi. Hammasi jim qoldi. Bu sukunatni 70 yoshlardagi bir chol buzdi. U Mulla Norqo'ziga qo'lini paxsa qilib dedi: Sadqai odam keting, ayb emasmi? Xotin qilish qo'lingizdan kelmasa, taloq qiling, qo'ying, ko'chib keting mahalladan, yoki biz ko'chib ketamiz. Devor ustida turgan 12 yoshlardagi bir qiz devordan kesak ko'chirib olib Mulla Norqo'ziga o'qtaldi. Xo'p, o'ltirqing qursin, boshingga solaymi shu bilan? Mahallada sasib, o'quvchi qizlarga kun bermasding-ku, o'zing noto'g'ri ish qilasan. Hammaning diqqati xotincha kiyingan va eshik yonida yerga qarab turgan yigitga jalb bo'ldi. Yana jimlik hukm surdi. Bu sukunat og'ir tegirmon toshi bo'lib Mulla Norqo'zini yanchib yubordi. U devor ustidagi qizga qarab bo'g'iq tovush bilan o'shqirdi: sen gapirma. Senga kim qo'yibdi gapirishni? Usta Mavlonning o'g'lidan bir hovuch mayiz olganingni o'z ko'zim bilan ko'rganman. Hamma kulib yubordi. Tomdan kimdir qichqirdi: ha, bu kishining xotini mayiz yemagan.